Esses shuncha vaqt. Westminster University kirib, senga ko'p maoshli ish ham taklif qilishadi. O'rtoq, qayerga ketyapsan? Men hozir Targ'ga edukation ketyotgandim. O'rtoq, o'zing qayerga ketyotgading? Bolalar bilan yig'ilishimiz bor edi, kamtar o'ynashga ketyapmiz. Kamtar o'ynashga? Ha, shunaqa degan. Ha, o'rtoq bo'pti, men o'qishga shoshayotgandim, borishim kerak. Bo'pti, gaplashamiz. Sabr, charchama. Ay, o'rtoq, qaraysan, tuzumsan, ishlaymiz. Charchamasdan, yaxshimisan? Ha, o'rtoq. Qayerga ketyapsan? Menmi, hozir Westminster University kirdim, shanga o'qishga shoshayotgandim ertalabdan. Ha, yaxshi. O'zingcha hozir nimalar bilan bandsan? Siz shuncha vaqt. O'rtoq, o'qishga kirishdan oldin qaysi o'quv markaziga tayyorlangan eding? Menmi, o'rtoq, men Target Education'da tayyorlanuvdim. Hozir men Westminster'da o'qiyman. Target Education'da tayyorlansam universitetga ham seni o'qitishadi, ham ayrilsa o'g'andan keyin senga ko'p maoshli ish ham taklif qilishadi. O'o, rostami? Ha, albatta. Men senga Telegram'dan unda lokatsiyasini tashlab qo'yaman. Telefon o'qisang, shunda gaplashib olasan. Bo'pti, bo'pti, juda zo'r bo'lardi, o'rtoq. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir men o'qishga shoshayotgandim, o'rtoq, keyin gaplashamiz. Rahmat, ko'rsak. Ko'rishguncha, xo'p, sog' bo'ling.